Nimaga kelganimni sababini bilgan bo'lsangiz kerak, a? Yo'q, e, uzr, bilmadim. Shunchaki sovchilikka keldim. Nima? Sovchilikka? Nimaga hayron qolasiz? A, qizi bor xonadonga sovchi keladi-da. Ma, to'g'ri-ku, ya. Lekin siz bizni surishtirmasdan sovchi bo'lib kelgansiz. Tushunmadim, nimaga unaqa deyapsiz? Qizingizni fotiha qilib qo'yganmisiz? A? Yo'q, haligi nima desammikin? Aytavering, birorta bir muammo bormi? A? Nimaga yig'layapsiz? Dilingizni og'ritadigan gap gapirib qo'ydimmi? Yo'q. Sizda hech qanaqa ayb yo'q. Hamma muammo bizda. Gap shundaki,